Assalomu alaykum, meni ismim Ali. Mana bu probirkalar o'z joyiga joylashtiraman. Tartib muvaffaqiyat kaliti. Har bir burchak porlasin, hech bir chang qolmasin. Barcha vazifalar yakunlandi. Bu qanday metall bo'lsa? Nega uni shakli boshqacha? Seni shu yerga joylashtiraman. Qani tajribani boshladik. Seni deb bo'ldi. Men xatoga yo'l qo'ydimmi? Nega yuragim og'riyapti? Tashqarida hayot, men esa faqat qarab turaman. Senga nima bo'ldi? Men senga jahlimni chiqardim. Kechir meni. Tashqariga chiqishni xohlaysanmi? Ha, u olamga juda qiziqaman. Kel, unda birga sayr qilamiz. Yer iliq, osmon moviy. Men bunday go'zallikni his qilmagan. Senga nima bo'ldi? Velosipeddan yiqilib tushdim va u buzildi. Men senga yordam beraman. Katta rahmat, Ali. Kirishguncha. Bu qush uyasi bu yerda nima qilyapti? Ichida tuxumlari ham bor ekan. Uni joyiga qiyish kerak.